Sizlarga hozir zo'r yangilik bilan bo'lishmoqchimiz. Muhim yangilik bilan. Judayam muhim yangilik bilan. Aytasizmi? Ya, o'zing ayt. Seting. San ayt. Xullas, yuragim boshqacha bo'lib ketyapti. Xullas, Itaqo. Bizani Shengen viza chiqdi! Voy, shunaqa hayajonlandik, ishoninglar, topshirayotganda. 1000 kishi topshiribdi, 6 kishiga chiqibdi-da. Borib aytyaptilar, ko'ryapman, o'sha 6 tani orasida eng oxirgisi biza chiqdik, eng oxirida biza chiqamiz. Boshini ochyapti, yo'q, manimcha sizlarga chiqmagan deyapti. Oxirigacha ko'ring, ikkita qoldi, uchta ko'ring. Deyishdi, oxirini ko'rgan ekan, biza ekanmiz. Съёмка da edim, shunaqa hayajonlanib ketdim. Lekin Yevropaga ketamiz.